Assalomu alaykum, siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Bugungi dasturimizda rasman Spezia Shomurodovni A seriyadan ro'yxatdan o'tkazdi. Ham yurtimiz Roma klubi hujumchisi Eldor Shomurodov faoliyatini Spezia klubida davom ettiradigan bo'ldi. Shomurodov Spezia'ga yarim yil ijaraga berildi. Kelishuv 30-iyunga qadar belgilangan. Spezia va Roma o'rtasidagi tuzilgan shartnoma natijasi quyidagicha. Ya'ni Eldorning yarim yil ijarasi 2.4 million yevroga yetishi mumkin. Bunda Shomurodovning o'yinlari, gollari va futbolchiga to'lanadigan maosh summasi inobatga olingan. Spezia mana shunday taklif orqali Eldorga da'vogarlik qilgan boshqa klublardan ustunlik qilgan. Ma'lumot uchun Spezia A seriyada 18 ochko bilan 17-chi pog'onada bormoqda va ligada eng kam gol urgan jamoalardan biridir. Shomurodov ushbu mavsumda Roma safida 8ta o'yinda maydonga tushib, umumiy hisobda 151 daqiqa harakat qildi va bitta golga mualliflik qildi. Shomurodov yangi jamoasida o'z o'yini va gollari bilan sizni bizni xursand qilishda davom etishini tilagan holda bugungi dasturimizni yakunlaymiz. Sog' va salomat bo'ling.